Shunaqa vaziyat bo'lib qoladiki, qaysi bir liniya ishlamay qoldi, misol uchun, almashtirish kerakda. Ko'rdingizmi? Mana. Ko'rasiz? Всё, ishlamaydi. Almashtirib olasiz, yana qo'shib yuborasiz. Ol qaysi liniya ekan, qalay bilamiz uni endi? Juda oddiy, qarang. Birda pult turibdi. Ikkinchi kanalda ikkita crossover va extender turibdi. Shu turibdi qadar, ha? Ha, turibdi. Uchinchi kanalda esa Pastdagilar. ikkita splitter turibdi. Ikkita splitter qo'yilgan. Так, to'rtinchi kanalda esa sizni protsessoringiz borku, video protsessor turibdi. Aha. A, oltinchi kanal, 5.6ga esa ikkita конец turibdi. Beshinchiga bu конец, oltinchiga bu конец. Ha, bu tushundim. Shunaqa bo'ladi. Jonim sog' Так, bo'lsin. что-то закрываешь, да? Так, закрываю. И Допустим, скажем, сейчас включим его, чтобы